xitoy sharqi turkistondaki chetalliklarni qo'lashga boshdi bir qancha kundan buyon ijtimoi uar tarqalgan uchurlarga asoslanganda xitoy rejimi sharqi turkistondaki chet alliklarni davlatlarga qo'glashga boshlagan uchur bildirilishicha sharqi turkistondaki universitetlarda o'qibyotgan qozog'iston o'zbekiston qirg'izston turkiya qatorli davlatlardan kelgan o'quvchilarnin vizalarni bekor qilib chegaradan chiqirib o'tishga boshlagan sharq turkiston xalqi bilan to'y qilib ultiraqlashib qolgan chatalliklarni davlatiga qo'g'lashga boshlaganligi ma'lum bo'ldi egiicha xitay rejimi sharq turkistonning chong shaharlarining hammasida jasad ko'ydirish o'rinlarni ko'lami va sonini ko'paytishga boshlagan tahlilchilar xitoyning sharq turkiston tabaliidan chatalliklarni qo'g'lab chiqirish qilmishi bo'lsa xitoy rejimining sharq turkistonda uurlar tehimi tizginlab sharq turkiston xalqi ustidan elib beriayotgan siyosiy bosturishni xalqarodin yoshirish uchun qo'llanilgan tadbirining biri deyishmakda ramazon oylarida xonim qizlarning faoliyati jallandi. ramazon kirgandan beri xonim qizlarimiz sharq turkiston Nozugum kultur va oila jamiyatini tashkilishi bilan turli faoliyatlarni olib bordi sharq turkiston Nozugum kultur va oila jamiyati ramazon kirishdan burunlar ramazon ibodatlarini yaxshi qilish uchun maxsus o'rin hozirlab xonim qizlarni qur'oni karim o'qishqi tashkilladi faoliyatga qatnashganlarning soni allikdan oshdi maxsus tajvid yetakchilari o'rinlashtirilib qur'oni karimni o'lchamlik o'qishga yetaklandi ramazonning oxirlari istanbulning safakuy uyg'ur masjidi zaytinburidagi qur'oni kursi qatorliq o'rinlarda xonim qizlarni yig'ilishi tashkillab sharq turkistondagi qirindoshlarimizning xitay rejimining inson qalbidan chiqqan zulmidan tezroq qutulishi xitay rejimining halokiti uchun duolar qilindi

Dünya İslam alimləri bilan Yeşil Ay mərkəzdə iftar faaliyəti birgə boldi. Faaliyyətə Şərq Türküstan ölümlər birliki heyəti, Bilal Ərdugan əfəndi, İstanbul valisi Vasib Şahin əfəndi, Türkiyə Diyanət İşləri müavin rəisi Selim Aygun əfendlər bilan görüşdü. Görüşdə Şərq Türküstan ölümlər birlikinin təşkilinish ahvalı, yetməkçi bolğan nishanə qətərliqləri tunüşturuldu. Həm də Xitay rejiminin Şərq Türküstanda elib veriyətgan asimilasiya, dini çəkləmə, milli kəm istiş qətərliqləri İnsanlığa qarşı vəhşi cinayətlərini qısqıçı tunüştürüb ötü. <Sessizlik> Xitayın Almatadakı baş elçixanası xidmət toqhtatdı. Bu gün 12 iyun Xitayın Almatada turüşlük baş elçixanası bir parça uğturuş tarqatdı. Uğturuşda bixətarlik səbəblərindən Almatada turüşlük baş elçixana bölmə vaxtınca sirtin qəbul qılış və kütübəliş xidmətini toqhtatdı deyildi. biz erishgan silliq videoda xitoy alchixona xodimlari alchixona El e'lon taxtisiga buaqiki uqtirishni choplayotgan ko'rinishlar bo'lib uqtirish choplangandan keyin konsulxona atrofidagi qozoq xalqi g'ulg'uli qıl qilishdi va buning bir mas'uliyatsizlik ekanligini konsulxonda ish bijirish uchun davlatning tarab tərəp taraflaridan kelgan xaliq borligini bu mas'uliyatsizlikka kim javob beradiganligini so'rashdi

germaniya kishilik hu'quq tashkiloti o'rtair asiyo davlatlarining uyg'ur masalasiga ko'z yumg'anligini tanqid qildi germaniyadagi tahdid ostidagi xaliqlar jamiyati bayonot e'lon qilib shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarni xitoyning uyg'urlarning kishilik huquqini iyg'ir dapsanda qilishiga ko'z yumish bilan tanqid qildi arkiaxabrida bildirilishicha tahdid ostigi xaliqlar jamiyati mazkur tashkilotning chingdovda o'tkazilgan boshliqlar yig'ini munosabati bilan e'lon qilgan bayonotida

xitoy raisi Xi Jinping yig'inning yopilish marosimida qilgan so'zida yana uch xil kuchlarga zarb berishini ta'kidlab yig'inning terrorlikqa va asabiylikka qarshi kurash ahdnomalarini astoydil ijro qilishni ta'kidladi mazkur yig'in xitay rejimi bir milliondan ko'proq uyg'urni yig'ib olish lagerlariga so'lab amerika boshchiligidagi g'arb dunyosining diqqatini qo'zg'igan mazgilda chaqirilgan edi Ta'kid ostidagi xalqlar jamiyati bayonotida ogohlantirib har qanday bir aylan kishilik huquq masalasini hal qilishning o'rniga

g'uljida abdurishid solih hojim shehid qilindi barliq shehidlarimizga allohdin rahmat oila tavabiatiga sabr tilaymiz yana tunigun dunyo uyg'urqui raisi dulqun aso apandining onisi ayxon muhammadxonim oqsu viloyatining kalpin noisida ikki ming o'n sakkizinchi yili bashinhaning o'n yettinchi kuni uzun yillik zulum izhil taqib ostida yetmish sakkiz yishida vafot bo'lganlik xabari keldi marhumaga allohdin rahmat shehidlik maqomi tilaymiz tulqun esa apanda boshliq oili tavabiatiga sabr va ajr tilaymiz hurmat bilan sharq turkiston o'limonlar birligi <laughs> donald tramp kim jo'ngo'n bilan ko'rishdi o'n ikkinchi iyun qrim agentligi bergan xabarda bildirilishicha amerika prezidenti donald tramp shimoliy koreya rahbari kim jo'ngon bilan singaporning sintosa arildagi kapillo mehmon saroyida ko'rishdi Shuna qilib uzundan buyon kutilgan amerika prezidenti donald tramp bilan shimoliy koreya rahbari kim jo'ng Unning un tarixiy ko'rishishi singapurda amalga oshdi Ikki rahbar ko'rishishdan burun muhbirlarga qisqa bayonot berdi amerika prezidenti donald tramp bayonotida muvuchrashish bo'lganligini o'zining sharaf is qilayotganligini nat yaxshi munosabat bo'ldiganliida hech qanday gumon qilmayda bildirdi shimoliy koreya rahbari kim jo'ng Un, un bayonot berib o'tmishniki bir taraflama qarashlarimiz va tushanchlarimiz bizga to'sqinlik qilgan edi bu to'sqinliklarni yangdiq shuning uchun bugun bu yerdimiz deganlarini bildirdi <laughs> turkiyada shariy ilmda ixtisos egilarini yetiltirish markazi qurildi sharqi turkiston ulimonlar birligi ilohiyat fanlarida o'qiyotgan va maktab sraidi diniy ilmga ehtiyoji bo'lgan o'quvchilar va qarindoshlarimizni nazarda tutib Şərq Türküstan xalqı içindən şər'i ilmdə yetişmiş kan ixtisas igilərini yetildirəş, xalqımızın ehtiyacını qamdaş üçün şər'i dərslər mərkəzi təsis qıldı. Mərkəzdə ədəbiyyat, təcvid, əqida, miras, tarix, usuli hadis, arab tiligramatikisi, fiqhi və ahkam, təfsir və usuli təfsir xəterliq fənlərində vətəndə və çətəllərdə bilim aşırıp yetilən təcrübəlik ustazlar dərsi ötüdü. Tərislər haqsız. 19 iyun oquğucular bilan 100 ziranı körüşüb Oquvçuların səviyyəsinə əsasən siniflərə bölüş qərar qılındi. Qız oquvçulara yataq oрынlaştırıldı. Tizim diş -tiz oren Şərq Türkiystan Ölimlar birliki. Adresi Türkiyə, İstanbul, Küçükçekmece, Sefaköy, Kemalpaşa məhəlləsi. Əlaqələşmə nömrəsi ekranda.